zuhudning eng yaxshisi zuhudning maxfiy bo'lishligi insonning mana bu ozuqasining oldida uni moli dunyoni tark etishligi hech narsa emas agar kim maqtovni yaxshi ko'rsa demak ichidan yemirilib boryapti odamlar mana bu odam zohid ekan mana bu odam taqvodor ekan deyishligini kimdir yaxshi ko'rsa dunyoni tark etib oddiy hayotga o'tishlik u uchun hech narsa emas shunaqa nozik nuqta bu kitobni yozganlar qalbi salim zotlar bo'lganda yani, yetuk zotlar bo'lgan yani. insonni nafsi istaklari har xil bo'lar ekanda insonning nafsi kibrni yaxshi ko'rar ekan maqtovni yaxshi ko'rar ekan maqtab qo'ysa ha deb ichingizdan e, xursand bo'lib ketasizu insonning nafsi maqtovni yaxshi ad ko'rar ekan odamlar uni ha faloncha zohid ekan taqvodor ekan deb bir birlariga aytib uni maqtab yurishligini insonning nafsi yaxshi ko'radimi insonning nafsiga ozuqa bo'ladimi insonning mana bu ozuqasining oldida uni molu dunyoni tark etishligi hech narsa emas boshqa tomonlama semiradi nafs o'zi zuhud qiladi taqvo qiladi dunyoni tark etadi oddiy hayotni o'ziga lozim tutadi uni evaziga odamlarni maqtovini sotib oladi o'ziga maqtov kerak bo'lsa ba'zi holatlarda undanda bu uchun nafsi buni nafsi uchun yoqimli va buni nafsini tanazzulga uchratadigan va buni nafsini xor qiladigan va insonni kerak bo'lsa iymonini zaiflashtiradigan narsa misol uchun agar kim maqtovni yaxshi ko'rsa demak ichidan yemirilib boryapti chunki oy zohid ekan bu deyishligi uchun zohidlik ham qioadida mana mana shu yerda nihoyatda nozik nuqta bor zohid bo'lish uchun ham xolislik kerak ulamolar aytadilarki demak inson zuhdining ichida zuhud bo'lishi kerak taqvosining ichida taqvo bo'lishi kerak shu taqvosini ollohdan qo'rqqanligi uchun qilishligi ya'ni zuhudning ichidagi zuhud bo'ladi endi muhtaram azizlar ibnul muborak aytadilar aflalu zuhdi ixfau zuhdi zuhidning eng yaxshisi zuhudning maxfiy bo'lishligi o'zi zohidmi odamlarga ko'rsatmasin shu zohidligini ham ko'cha ya. ko'yda yaxshi yuraversin zohidligini bildirmasin izhor qilmasin maxfiy qilsin